Bugun biz sizlar bilan Dexi Mukovichi kukunimiz haqida gaplashamiz. Yangi qadoqimizni ochamiz. Bitta Mukovichi poroshogimiz bir kishiga 40 kunga yetadi. Ayniqsa bu poroshogimizni ayollarimizga tavsiya qilamiz. Nima vazifalarni bajaradi? 27 xil giyohdan tayyorlangan bo'lib, chiroyli va bezarar tarzda ozdirib beradi. Suyaklarimizni mustahkamlaydi, ilik qurishini oldini oladi. Tarkibida kollagenga boy bo'lganligi uchun yoshartirib beruvchi xususiyatga ega. Ayniqsa qabziyatga shunaqa zo'r foydali, zo'r ozdirib beradi. Tayyorlaymiz. Nimaga tayyorladim men? Buni iliqdan issiqroq suvga tayyorlasangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasam yog'siz qatiqqa tayyorlasangiz ham bo'ladi. Men qatiqqa tayyorlayapman, yog'siz qatiqqa. Bir qoshiqcha kukunimizni olamiz, qatiqqa solamiz. Aralashtiramiz. Shunaqa mazali, hammaga yoqadi bu mahsulotimiz. 27 xil giyoh qarang, aynan siz 27 xil giyohni bitta qoshiqchada jamlab iste'mol qila olmaysiz. Barchangizga tavsiya qilamiz, iste'mol qilamiz. Bismillah. Juda ham mazali. Dexi Mukovichi barchangizga tavsiya qilamiz.